Murodjon, nechi puldan bular? Qaysi biri? Bu penalimiz 5,5 million so'm. 5,5 million so'mdan. Vodiy bo'ladi, dastlabki установка si ichida qilib berasiz. Ha, qilib beramiz. Bo'ldi, ichida qilib beriladi mana. Bunimizchi? Bularni 7,5 million, доставка si ichida buni ham. 7 million 500 ming so'm. Mana chekasi avalniy buni. Bemalol ochib, Bu 100 bemalol foydalansa bo'ladi. bo'lgan bularimiz. Bu тройка mizchi? Kompyuterlarimiz ham 7,5 million so'm. 7,5 million. 9,5 million, 10 million boshqa joylarda sotiladi. Bu Andijondan olinyapti videosi. Bemalol aloqaga chiqib, telefon qilaverasizlar. Ular yomon yerlar yo'q. Ularni отдельно ochilib qo'ygan qilib qo'yganmiz. Nomerlari mana: 91 702 01 00. Ular alohida ochilib qo'ygan bo'lgan. Ha, bitta butun emas ekan eshik, a? Чехолка lari bor mana. Set секретчик desa mana. Bu. Nomerlari 91 702 01 00. Bemalol telefon qilib aloqaga chiqaverasizlar.